Samarqandda shov-shuvli holat. 65 yoshli qari chol o'z uyida pomidor ko'chatlarini yetishtirayotgan payti bir guruh jurnalist tomonidan fosh etildi. Kamiga pomidorli ko'chatlarini ham yeb yuborgani aytilmoqda. Bu qarib qo'yilmagan chol o'z aybini tan olmay jurnalistlar bilan janjallashgani aytilmoqda. Yoshligida xotinni urib o'rganib qolgan bu chol yomon chol ekan. Hamma jurnalistlar bir qilib buvisini ko'rsatibdi. Shuni aytsa kerakda, qariniki qaymoq deb. Hozir tafsilotlarni o'zlaridan so'raymiz. Yo, men o'zi uyda hech kimga zararim tegmay, pomidorga o'xshagan achchiq o'simlik ekib o'tiruvdim. Har safar men nimadir ekib o'tirsam, kimdir kirib kelib qoladi. Sen nimaga qarab o'tirsan? Yo'qolay edi. Nimaga o'shanaqa bo'lib qolaveradi? Har safar shu manosiga nima bor ekan endi men qaysidir qo'shnim sotdim ekan? Ёб твою мать. Mening qadrdon qo'shnim hech qachon menga sotqinlik qilmaydi. O'zimni ko'rsatuvimni birinchi marta bunday men xo'rlar. Kamerachimni yuzini qarang, yuzini qarang. Bir Juda ham madaniyatli odamlar ekan, borlariga shukur. Men o'zi hech qanday qo'riqlash xizmatida ishlamayman. O'zi maktab oldidan o'tib ketyaptim. Mana bu tentak ahmoq jurnalist ketdik, ketdik deb olib ketdi. Men nima qilishim kerak endi? O'z aybini his qilgan bu boboy ayblarini pora bilan yopmoqchi bo'ldi, lekin foyda bermadi. Tomonlar o'zaro kelishib olishdilar. Bugungi reportaj Nigina Abdullaeva, Shirin Bahodir va Chakchak TV uchun Qarz Kosme nomidan maxsus.